Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve barik ala nebine Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Yaxşı er xotini bilan murosa qiladi. İnsan hamma unga itoat qiladigan bosh yoki barchaga suyukli podshoh bo'lsa ham qo'l ostidagilar bilan murosa qilish kerak. Murosa qilish haqiqiy dono va zirak musulmonga xos xulq hisoblanadi. Er-xotin o'rtasidagi aksar muammolarning sababi erkak xotini bilan murosa qila olmaganligidan vujudga keladi. Aslida erkak biroz o'zini bilmaslikka olsa, bu muammolar tinchgina yechilib ketadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bizni mana shunday o'zini bilmaslikka olishga buyurib, ayol qovurg'adan yaratilgan. Qovurg'alarning eng qiyshig'i eng yuqorisidagidir. Agar sen uni to'g'rilayman desang, sindirib qo'yasan. Indamasang, shunda o'z holiga tashlab qo'ysang, qiyshiligicha qoladi. Shunday ekan, ayollarni qiyshiqligicha qabul qilinglar deganlar. Tabiiyki, har qanday ayolda ba'zi bir kamchiliklar bo'ladi. Bu tabiiy. Chunki erkaklar ham kamchilikdan xoli emasmizmi? Ayollar zaifa bo'ladi, yana ham kamchilik ko'proq bo'ladi. Erkak kishi mana shu kamchilikka moslashishi va shunga mos muomala qilish kerak bo'ladi. Demak, vaqti kelganda erkak o'zini erkaklik g'ururini unutib, ayollarga mos muomalada bo'lishi bu zarurat bu. Oilani saqlash qolish uchun bir yo'l bu. Zero bir chinakam erkaklarga xos donolik ham o'zi asli mana shu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yer kurrasida yashagan eng afzal, eng obid zot bo'lganlar. Mana shunday ulug' martabada bo'la turib, bir kuni sahobalarga oldinroqda yuraveringlar, sizlar ketaveringlar, dedi. Oysha onamizga qarab bir musobaqa qilamiz dedi. Oysha onamiz bu hikoyani shunday aytib berganlar. Men Rasululloh bilan musobaqa o'ynab, u kishidan o'zib ketdim. Vaqt o'tdi. Bu musobaqa qilganimiz, ulardan o'tib ketganim esimdan ham chiqib ketgan ekan. Keyin yoshim sal kattalashib, azgina semirdim, go'sht yig'dim. Yana bir g'azotga chiqqanimizda Payg'ambar alayhissalom sahobalariga sizlar ketaveringlar, oldinroq yuraveringlar dedilar. Menga yana kim musobaqa qilamiz dedilar. U kishi bilan musobaqa o'ynab yugurdik, u kishi mendan o'tib ketdilar. Bu gal mendan o'tib ketib, keyin kulib, mana endi bir bo'ldi deb qo'ydilar. Ana bu ish mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qanchalik ulug' zot bo'lsalar ham obro'larini tushirmaydigan ish bu. Aksincha yana ham martabalari ziyoda bo'lib, martabalarini oshiradigan ish. Nega? Ayol bilan shunaqa murosa qilib, ayol bilan shunaqa ko'nglini olib yashash. Mana shu bizga o'rnak bo'ldilar bu jihatdan bizga. Agar siz ayolingizga uni ayolligidan kelib chiqib muomala qilmas ekansiz, u bilan tippa-tin muomalada qilmoqchi bo'lsangiz, demak siz uyda boshqa bir erkak bilan yashamoqchisiz. Bu noto'g'ri. Chunki siz boshqa bir erkak bilan yashay olmaysiz. Agar ayol jiddiy bo'lib, tabiati erkaklardagi bo'lsa, siz u bilan aslo birga yashay olmaysiz. Demak, xotiningiz bilan muomala qilar ekansiz, ba'zi masalalarda erkaklik darajasidan ayollik darajasiga tushishingiz kerak. Va mana shu tushish murosa deb ataladi. Bu bilan inson hech ham bir xor bo'lib qolmaydi. Bu oilani saqlash uchun bir yo'l degani bu. Masalan, ba'zi bir ayollar hamisha eridan norozi bo'ladi. U doim eriga qarab, hech narsani tushunmaysiz, hech narsani bilmaysiz, doim aldanib yurasiz deb uni koyiydi. Agar eri unga biror sovg'a sotib olsa, savdogar haqiqatan ham unga bir arzonga bergan bo'lsa, xotini undan qanchaga oldingiz deb so'raydi. 40 so'mga oldim, bilsa, masalan. Ha, aldabdi-da.
Eğer mi agende 20 songa alardım dip yerini şu soğuğu agendeki pişayman kvar et. Şunu örneğe rahmet edeceğinizi, bahtımızda aman böyle Allah işinizi rivac versin, topkentkenizde bereki versin, rahmet deyip koysayı, o alem gülüstü. Erkek kişi buran dersi satıp agende hatırınca yine adalapsiz de değişini bilse, keyfiyetini büzmesine bunu menge soğuğa kılıçtı deyip koyakoyanı makul. Ayolingizni xulqi shunaqa ekanini bilsangiz, o'zingizni qiyin qilmasligi uchun murosa qilish kerak. Zero murosa qilish bilimdon musulmonning xulqidir. Fahm farosatli odamning xulqidir bu. Murosa qilish, murosa qilishni bilmagan odamlar bu ayolning bunaqa gapiga tars-turs bo'ladi, shu bilan ketdi, oila buziladi qo'yadi. Halenki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de zat murasakı geldi. Bana şunu hemimiz bana yukarıda sözleden, hadisleden şunu bildirimiz. Okuduk bana, eşittik, bildik bana. Peygamber aleyhisselam de zat hem murasakı geldi. Murasakı iş caizliğe Ayşe Rezalı Arhan'ı şu iki sahih hadisler toplamda kegen kuyudaki hadisler hem delil buladı. Bir kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in adılarına kirişki ruhsat söyledi. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vücuda hem yama adam dediler. O adam kiri geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu ilik kütübü aldılar. Onu yakışık yapırdılar. Onun işi bitip çıkıp gitti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu yamalı vücuda yama adam dediler. Kendisi onu yakışık yapırıp astigi kiyimlerini töşey kılıp salıp koydular da töşey kılıp koydular. Bu vakiyeni Ayşe Rezalıha güzel tuturdular. Ya Resulullah gapingiz başka, kıyken işiniz, muameleniz başka buldu ki dedi. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet günü de Allah Ta'ala'nın huzurundaki en yama adam yamanlıgiden korkup yakşı muamele kılınadigen kişidir deyip cevap verdiler. Yani en yaman kimse adamlar onu beadabligi ve tili yamanligiden korkup onu hürmet kıladigan kimse. Yukarıda hadis murasa kılıç barasındaki esasi delildir meşk hadis. Lekin murasa bilen münafıklı arasında katta fark var. Münafıklı başka, murasa başka. Peygamber aleyhisselam bu haligini yama adam deyip durup yaxşı muamele qilganliklari bu murosa bu. Münafıklarca bu özüge başka, özü yoğudu başka, unga kirmaydi. Bu yaxşı adamga nisbeten özüge başkaça, arkasından başkaça kılıçlı bu münafıklı bo'ladi. Yama adam bo'lsa uni yomonligidan bir saqlanish maqsadida unga yaxşı muamele qilishlik buni murosa deydi bunu. Lekin şu o'rinda yomonligidan qo'rqib yaxshi muomala qilinadigan odamlar ham shu xushyor bo'lsin, shu hadisni yaxshilab eshitib olsin. Shunaqa odamlar bor, har xil joylarda ishlaydigan. Qiyomat kunida Alloh taoloning huzurida eng yomon odam. Eng yomon odam qanaqa odam ekan? Yomonligidan qo'rqib shu yomonlik qilib qo'ymasam, bir unga yaxshi muomala qilmasam, menga yomonlik tam bir teskarisiga ormasin deb shu yomonligidan qo'rqib yaxshi muomala qilinadigan odamlar eng yomon odam hisoblanadi Allohning huzurida qiyomatda. Shunga e'tibor beraylik. Xo'p, demak, bu ayol erim uyda qoplan degani u erini bee'tibor bilib o'zini bilmaslikka soladigan inson deb sifatlaganligini ko'rsatadi. Çünkü kaplan bir itibarlı ve köp uxlaş bilen tanılgan hayvan. Kaplan bir itibar, köp uxlaydigan hayvan. Kim bu gapini ortada yana erimni köçedeki bir sötek deyip oylamaklar degen manayam var. Bu erim bunaqa degenim bu köçede bir sötek deyip oylamayla köçeye çıkandı bu arslan. Bu erini uyudu bo'layotgan işlerini bilmeslik ki alışı. Lekin ko'chaga chiqqanida chinakam mard va dovyurak erkakka aylanishini etishligi bilan bu ayol erini maqtadi.
ayolidan hamma narsani so'ramaslik kerak. Ko'rganing so'ramas hech on deya 5-chi ayol gapini tugatdi. Ya'ni ayoliga men senga bir dona banan bergandim, shuni nima qilding demasligi kerak. Ichlaricha ba'zi bir baxil odamlar uyiga go'sht olib kelsa, necha bo'lak ekanini sanab qo'yar. Kelib sanaganida 3-4 bo'lak kam chiqsa, qolgani qani deb so'rar ekan. Mushuk yeb qo'ydi desa, tarozi olib kelib go'shtni ham, mushukni ham tortib ko'rar ekan. Erkak kishi bunaqa bo'lmasligi kerak. Aksincha saxiy bo'lish kerak. Ayol kishi o'z uyidagilarga biror narsa berib yuborgan yoki sadaqa qilib yuborgan bo'lishi mumkin. Uni uyaltirmaslik kerak. Qani mamma desa, shu oyisigami, bir sinisigami, kambag'alroq deyapti, akasigami berib yuborgan bo'lsa, qani bu deb uni tergab so'rayversa, shu onasiga bergani yoki o'sha o'zining jigarlariga berib yuborganligini yetib uyalib mana shuna holatga solmaslik kerak. Sal saxiyroq bo'lish kerak, bag'ri kengroq bo'lish kerak inson. Aksincha shu ayol agar shunday ishlar qilayotgan bo'lsa, shunga qo'yib berish kerak. Ayollar ham mayli bersin, sadaqa qilsin, yaqinlariga, jigarlariga bersin. Siz shunga imkon qilib bersangiz, Alloh taolo sizga beraveradi. Siz kengroq bo'lsangiz, Alloh ham sizga kengroq qiladi. Kengi keng dunyo, torga tor dunyo. Endi 6-chi ayolning so'ziga kelsak, erim yesa dasturxondagi biron narsani qo'ymay yeydi. Ichsa bir tomchi qoldirmasdan tegiga chechib qo'yadi. Uxlasa ko'rpaga o'ranib oladi. Ko'nglimga qo'l ham solmaydi. Ya'ni bu ayol erini erkaklar mazammat qilinadigan illatlar bor. Ko'p yeyish, ko'p ichish va kam jimo qilish. Ayoliga qo'l uzatmay mahzun va toliqqa bo'lsa ham hol ahvol so'ramaslikda ayblamoqda. 6-chi ayolni bunday deyishi bu ayolni o'ta pazandaligiga dalolat qiladi. Eri o'sha dasturxonda bor narsani yeb qo'yishi, demak, ayol nihoyatda qo'li shirin pazanda ekanligini ko'rsatadi. Lekin bu notavon er bo'lsa, shunday pazanda ayolga rahmat etib uni ko'nglini ko'tarib qo'yish o'rniga yotganda bir o'zi o'ranib yotib oladi. Ayoliga qiyo boqmaydi. Tabiiyki bu ayol erdan shikoyat qiladi. Bunaqa yerda har qanday ayol ham shikoyat qiladi. O'zi umuman inson yeganida dasturxonni har tarafiga qo'lini uzatib hamma narsadan yeyverishi bu sunnatga xilofdir. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Salama roziyallohu anhuga "Ey bola, bismillah" degan. O'ng qo'ling bilan yeganingda ham o'zingni oldingdan yegin deganlar. Uyimizga kelgan mehmonni sunnatga xilof qilishiga sababchi bo'lmasligimiz uchun dasturxondagi yaxshi narsalarni mehmonni oldiga qo'yishimiz mehmonga nisbatan ko'rsatilgan hurmat va odob hisoblanadi. Birxilla dasturxon yozadi, yaxshi narsalarni kattaligi dasturxonni o'rtasiga qo'yib qo'yadi. Mehmon bechara qo'lini uzatishga xijolat bo'ladi, yegisi kelib yomi mana shunaqa holatlar paydo bo'lib qoladi. O'shanga shunda odam mehmon kutsa, chin yuragidan mushi bor narsasini yozib chochib o'sha mehmonlar yeyish uchun shunga sharoitni tug'dirish kerak. Mehmonga yaxshi narsalarni mehmonni qo'lini ko'p cho'zmaydigan qilib yaqin joylarga qo'yishligi bu mehmon do'stligini, sahovatini ko'rsatadi insonni. Ayol kishi kuni bilan ro'zg'or ishlarini qilib toliqqandan keyin charchaydi tabiiy va erida yaxshi gap eshitishni xohlaydi. Shuncha oshxonada shu erim keladi deb hozir bir narsalarni pishirib, bir narsalar qilib, ovqat tayyorlab, pishiruvlab pishirib, erim uni o'sha olib kelgan narsasini hammasini yeb, ammo unga ikki og'iz bir shirin so'z aytishlikni unutsa, shu biron bitta bir shirin so'z gapirmasa, bir rahmat demasa, bu qanday bo'ladi? Shuncha erim deb bu bechara bir narsa qilsa-da, erim unga yeb, biron bir narsa gapirmay, qaytanga orqasini qilib uxlayotsa pishillab. Uni o'rniga ikki og'iz shirin so'z aytib,
bir ko'nglini ko'tarib qo'ysa, u ayol shundayki hamma charchoqlar, hamma charchaganlarni esdan chiqarib yuboradi, unutib yuboradi. Inson o'z juft haloliga ovqating juda shirin bo'pti, qo'ling dard ko'rmasin deyish shunchalik qiyin ishmi? Qiyin emas-ku axir shunaqa bir og'iz gap gapirib qo'yishlik. Agar ayol shu gapni eshitsa, tog'i joyidan mundas siljitib olgan bo'lsa ham charchoq chiqib ketadi. Afsuski ba'zi baxil erkaklar xotinidan shu bir og'iz so'zi ham qizg'onadi. Shuni bilib olish kerakki, ayollar bizga qullik qilgan emas, balki uyimizni bir bekasi bo'lish uchun yaratilgan. To'g'ri, erkak ham ko'chada kuni bilan ishlaydi, charchaydi. Buning ham bir maqsadi ayol va shu bolalariga halol rizq topish. Lekin bu ayol bu narsani his qilish uchun erkak uni qilayotgan ishlarini qadrlashi lozim. Ayol charchagan paytda uni bir ko'nglini olish, uni ko'ngliga qo'l uzatish. Shundan o'zini tiymaslik kerak. Xotini xursandmi, xafami, uni qiziqtirmasa bu bo'lmaydi deb uni. Xursand bo'lsa, xursandchiligini birga baham ko'rish, xafa bo'lsa bir ko'nglini olish, shunga harakat qilish kerak. Bir yaxshi umidlarda bir yastiqqa bosh qo'ygan turmush o'rtoqlar bir-birini ko'nglini olmasa, xursandchilik, xafachiligini baham ko'rmasa, u qandoq ekanda kimga suyanish kerak? Erkak kishi xotinini tanlaganini bilsa ham go'yo bir boshqa olamda hayot kechirayotgandek undan hol ahvol so'ramaslik bu himmatsizlik hisoblanadi. Alloh taolo bir-birimizni ayollarni, erkaklar ayollarni, ayollar erkaklarni qadriga yetadigan xursandchiligi, xafachiligida birga baham ko'radigan bo'lishlarimizni Alloh nasib etsin. Subhanakallohumma va hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.